Assalomu alaykum. Mana mening turmush o'rtog'im, biz Buxorodamiz. Turmush o'rtog'im insult bilan og'rib qolgan edilar. Mana shu Hemohim dorisini, корейский kompaniyaning dorisini ichib boryapmiz haliyam. Ancha o'zgarishlarimiz yaxshi, Xudoga shukur. Mana ichida o'sha katta korobkani ichida bunaqa paketchalar bo'ladi. Hamma ko'rgandir baribir internetdan. Shu paketchadan nahorda ikkita, обед da ikkita, kechqurunda ikkita ichib boryapmiz. Xudoga shukur, o'zgarish ancha yaxshi. Ovqat yeyishlari yaxshi bo'lgan, gapirishlari yaxshi bo'lgan. Insultdan keyin asoratlari qolgan edi. Yaxshi gapirolmagan edilar. Xotiralari tiklandi, ancha yaxshi. Undan tashqari mana kalsiydan ichib yuribmiz. И spirulina, keyin женьшень. Женьшень ham judayam xotiraga yaxshi ta'sir qilar ekan, chunki o'zimiz ham ichib foydasini ko'rdik. Hammaga tavsiya qilaman. Ichinglar. Hemohimni siz turmush o'rtog'ingizga qaysi holatda berishni boshladingiz? Ishonib yoki boshida ikkilandingizmi? Ikkilanib, chunki tushunchamiz yo'q edi, bilmasdik qanaqa kompaniya, nima ekanligini. Keyin internetdan ko'rdik, ana tavsiya qildilar. Shu ichib boshladik. Ancha o'zgarish yaxshi bo'ldi. Gapirishni boshladilar. Ovqat so'rab, ovqat yeyishni boshladilar. Appetitlari yaxshilanib, oldingi o'zgarish zo'r bo'ldi, Xudoga shukur. Oldin o'zlari ovqat yeyolmasdilar, a? Yo'q, appetit ham yo'q edi. Keyin bu Hemohim kompaniyani chekkaga surganda, sizga Hemohim Rossiyadan tavsiya qilishdi? Rossiyada iching, ashurasi ham yaxshi, O'zbekistonda ham bor deyishdi. Shunday. Keyin Marhabo Achilovani topib, Hemohimdan olib, hozir mana o'zlari ovqat yeydigan bo'ldilar, gapiradigan bo'ldilar. Xudo xohlasa, bir qishgacha yana yaxshilab iste'mol qilsangiz, уже o'tirasiz, gapirasiz, yurib ketasiz. Inshaalloh, Xudo xohlasa. Hammaga tavsiya qilamiz. Hemohim zo'r. Rahmat.